Seni jon derlar, ammo betakalluf jondan ortiq sen. Mehr ko'p ko'rgizdim, ammo mehribonlik topmadim, deb Navoiy bobomiz bekorga aytmagan ekanlar. Mana, yana kechikdilar. Qaro zulfing firoqida parishon ro'zg'orim bor. Yuzingning ishtiyoqila na sabru na qarorim bor. Yor yuzimni ko'rib dardu g'amim bilsa kerak. Yuz ko'rib dardu g'amim chorasin qilsa kerak deb o'ylagan edim. Afsus. Kechikkanimni kechirgaysiz. Bugun qanaqa kunligini bilardingiz-a? Ataylabdan kechikib keldingiz-a? O'zni ko'ngil aysh ila tutmoq kerak, bizni unutganni unutmoq kerak deb Bobur bobomiz juda to'g'ri aytgan ekanlar. Jonimdan o'zga yoru vafodor topmadim. Ko'nglimdan o'zga mahrami asror topmadim. Vafodorim.